Welcome to Subhan Studio. Subhan Media. Chilonsars kerak bir bad boy. Erkeni yelkasiga suyanish kerak, osilish kerak emas. Halol pul topib kiyinish kerak, pulga ichinish kerak emas. Erkakga veshning xotin kerak, bir kunlik xotin emas. Odam musulmon bo'lish kerak, kofir bo'lish kerak emas. Sergelinskiy, Subhan. Ey, qo'lida fohishalarni ishlatib, pulga sotadigan xotinlar. Buni qaytar dunyo deydi. Bordir sizlarni ham qizinglar. 100 ming so'm berib fohishalaringni xursand qilganlar ko'p, lekin 10 ming so'm berib yetimlarni xursand qilganlar kam. Sergelinskaya, Shahnoza. Tug'ish yoqsa tug'asan, yoqmasa abort qildirasan. Aybsiz bolangni kimdan bo'lganini ham bilmaysan. Ishla desa ensangni qotirib siras labini burasan. Bu gaplar senga kulgili baribir, bilganingdan qolmaysan. Fohisha drammasi. Oldinlari qizlarni gulga o'xshatib zo'r hurmat qilishardi. O'rash uchun ketidan kunlab, oylab, yillab yurishardi. Hozir ba'zi bir qizlar tikanga o'xshab ketishyapti. Bu tikalar shunaqa ko'p nozik gullarni yopib qo'yapti. Hattoki bulbullar ham ularga yaqinlashib qo'rqyapti. Tikaniga tegib jarohatlanmaydi, o'zini olib qochyapti. Tikanga o'xshagan fohishalar oxirini o'ylalaring. Bir kunga bir qism kulganlarni ishlaringni unutmalaring. Ota-ona farzandini o'stiradi, hech narsaga zor qilmay. Yedirib, ichirib kiydiradi, o'zi yemay, ichmay, kiymay. Qiziga xohlaganini olib beradi. Hatto o'g'liga o'tira olmasa ham, o'g'il uylantirib qiz uzatadi. Kimdandir qarz olib bo'lsa ham. Bu dunyoga kelganingda chiroyli bir farishta eding. Ota-onangning gaplariga hech quloq solmay katta bo'lding. Bitta oilani gul qiladigan go'zalgina bir qiz eding. Oxir o'zingga fohishagan xunuk-nomni orttirding. Seni hayotingga hattoki dushmanimga ham ko'rmayman ravo. Seni dastingdan zaharlanib o'tdi Xudo bergan toza havo. Odamlarning oilasini buzib ichirib tabiiy Coca-Cola. Shaytonon hayron bo'lib aytadi, o'zi bu qanaqa qiz bola? Ornomsizlik bo'lsang, seni hech kim yomon ko'rmaydi. Ko'chada ham oilandagilarni yuz yerga qaramaydi. Yaxshi kelin bo'lishga seni ham haqqing bor edi. Bir paytlari ketingdan uylanaman deb yurganlar ko'p edi. Ko'zlaringni katta ochib, atrofga bir nazar sol. Ko'p qizlar peshanang teri bilan pul topyapti halol. Ofisant qilay mehnat qotdi mana senga cho'tki misol. Bu dunyo sendagi fohishalarga prosta uvol. Bu dunyo seni kechirmas Xudo. Oilandagilarni sharmanda qilib ulardan bo'lding judo. Hatto tobutini ko'tarishga ham odam topilmas aslo. Afsuski sen ota-onangga jannat qilolmading ato. Badaningni pulga sotib kun ko'rsan kofir. Bu o'rgangan ko'ngling o'rtansa qo'ymas baribir. Qo'yurishingdan o'zingga orttirgan noming g'am. Oxiratingni o'yla bir bor ish tutsam o'zqat. Nima kerak senga pul, mashina, bino? Qilgan ishlaring juda katta zino. Churqmas bu qolasan naroq kaynak vino. Ota-onang bormi seni? Gapirib oladi zino. Vashi problema yo'q, pulga ko'milib yashayapsan. Shaytonim sendan qo'rqadi, chunki badaningni sotib Subkasiga nechta erkak bilan harom ish qilyapsan. Chiroyli figurangga ishonib, cheres pastel soqqa topyapsan. Or nomusingni asromading, o'zingni o'zing xor qilding. 10 minutlik kayf deb qizligingdan ayrilding. Qachonlardir havas qilgiding, ochilmagan bir gul eding. Oson pul topaman deb prosta harom yo'lni tanlading. Tarbiya yo'q senda vashi. Pulga sotiladigan tana. Vafo, ibo hayot degan narsa. Umuman degani, atrofingda pulli erkaklar. Только kayf uchun parvona. Bu davrada o'zingcha zo'rsan, oldim begona. Yarim kechasi ko'chada o'zingga o'lja qidirasan. Puling tugab qolsa agar trassani chetida yurasan. Nochdan nashno klub diskoteka, unda oldin kafedasan. Tunga opa-singillaring bilan o'zingga klient qaraysan. Toshim mini yubka, tatuaj, makiyaj, прическа. Bashara remont qilingan shpaklevka, tush upakovka. Atrofga qara katta ketmasdan ujusdan battar urodka. Ona bolasini erkalatib o'ynatishini ko'rish sharshanetka. Seni ko'chadan topgan yangi mehribon onang bor. U senga har kun top beradi. Yengizdan bo'yvacha yor, baxt, boylik, omad, sog'lik.